Mana, toza швед, uka, mana quloqlarda baldaqlari bilan, mana, uka. Go'zal ekan. Ana mol. Chiroyli. Oling, Belda uka. qarang. Oling. Akalar, jersini chandiraman. Mana, mol qarang, uka, mol sifatini qarang. Shunday tursin. Mana. Xudo xohlasa, ertaga ertalab bu video chiqadi soat 8 da. Bundan oldin Sharxon bozorini прямой qilishga harakat qilaman ertaga Xudo ertalab xohlasa. bozorga borib. Deyman kiyinman. Nechi kuray? Tillo, bitta tuqqan. Bitta tuqqan, olti kurak. Ko'rsating, uka, швед ni любой joyini Швед ko'rsating, chandirini uka. ko'rsatib bering. Швед uyaltirmaydi, uka. Bo'ldi. Uda. Jonivorlar. Uka, uzukka ko'z. Turur, qarang. Uzukka ko'z, uka. 122 unisi, 120 bunisi, to'g'raylik. Birorta joy aslini odamlarga aytyapman, masalan, mol baraka qilsalaring, sizlar iste'molchisizlar, akalar, ukalar. O'zim olyapman, gapirayotgan ham o'zim. Mana shu mol. Bir ikkita talab ham bo'ldi. Tillo, iloji bo'lsa, Shomurod videosini kechasi oling deyishdi. Kechasi arzon aytar ekan narx deyishdi. Rosa o'ynagisi keladi. Jonivor, ey, Qarang. qarang, ey. Mana, molni qarang. Voy ey, voy ey. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Tillo Oz kanalining ashaddiy obunachilar, YouTube chorva ishqibozlari, Shomurod швед ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, hafta kuniga, Xudo xohlasa, seshanba, 2026-yil bugungi sanamiz, nasib qilgan bo'lsa, 17 16 iyun. Haftani seshanba kuni Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvani, Xudo xohlasa, Qo'shkechiyda Shomurod швед dan 4 bosh, Xudo xohlasa, 3 bosh швед idan, bir bosh jersisidan, 4 bosh chiroq qilib yurgizib turgizib, narx-navolar haqida videorolik tayyorlab beramiz. Gaplarimizda, so'zlarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Qisqa lo'nda mazmunli, sifatli videorolik qilib beramiz. Xudo xohlasa, olib baraka qiladigan qilib narxlar chiqarib beramiz. Mehnat uchun layklar bosib, kommentariyada yaxshi fikrlar bildiraverasizlar. Xudo xohlasa, xonadonlarga chiroq qilib yetkazib beriladi, akalar. Laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yaverasizlar, akalar. Xudo xohlasa, mazmunli, sifatli video обзор bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Nima gap? Ishlaringiz yaxshimi? Ha, rahmat. Tinchmisiz, Allohga shukur. qanaqasiz? Ha, yangilik. Yangilik. Yangilik, mana, bizni nimada, mana, kech kirganda ham, qarang, yop yorug'. Soatni ko'rsatib. Ha, soat, mana, 9:35. Mana. Mana. Ertaga ertalab soat 8 da chiqadi Mana. video. Ha, bizga farqi yo'q, biz xizmatdamiz, kecha kunduz xizmatdamiz. Akalar, ukalar, hammalaringga xayrli kech, assalomu alaykum hammalaringga. Mana, bugun to'rtta odamga yoki ikkita odamga jup olsa tillo, chiroyli chiroyli. Keyin qarangki, tillo, hozir boru narx aytganimdan keyin o'zizga ma'qul keladi. Xudo xohlasa. Ma'qul keladi, keyin ko'rgan odam ham juda. Mana shu videoyingizdan oldin, Xudo xohlasa, ertaga ertalab bu video chiqadi soat 8 da. Bundan oldin Sharxon bozorini прямой qilishga harakat qilaman ertaga Xudo ertalab xohlasa. bozorga borib. Xudo xohlasa. Xuddi shu, mana, bugun ko'rgan mollarimni iloji bo'lsa прямой эфир qilib, keyin siz video chiqaraman. Xudo xohlasa. Bozorga Bemalol. qarab ham taqqoslashib olaveradi. Ana shu juda kerak manga, tillo. Zo'r bo'ladi. Bozorga qarab. Mana, ketdik, tillo. Ketdik. Qarang, uka. Ha, aka. Mana, uka, jersi. Mana u, uka, швед. Mana, uka, asal, asal, asal. Mana швед. Haligi pullari ham, mana, uka, qarang, ketdi bu. Qarab, narx aytishni qarab turing, uka. Mana u, uka, 3 oylik, 2 oylikdan o'tgan, uchinchi oyda bo'g'oz. Uka. Uchinchi oyda bu. Sifat ma'qul kelmasa, uka, ayting. Go'zal. Uka, bu qarang, mol. Go'zal. Qarang, xunasini keyin, uka, O'ta orqalarini qarang. Bitta Orqalarini buringda qarang, uka. chandirlarni olib qo'yaylik. Ana, uka, o qarang. Bu Oling, yerda uka. qarang. Oling. Akalar, jersini chandiraman. Mana, mol qarang, uka, mol sifatini qarang. Shunday tursin. Mana, uka, mol qarang. Bor, qarang. Ana uni qarang, uka. Go'zal ekan. Endi qarang, birinchi bo'yi, keyin narxi. Mana, ko'p joyda aldanib qolishyapti. Ha, bizda ochiq o'yin, uka. Mana, bo'yi, uka. Hop, ketdik. 120 plyus chiqaverar. 120. 122 ekan. 122. Mana, uka, qarangki, 120ga olishaversin. 120ga olishaversin, uchinchi oyda bo'g'oz, uka, 23,5 million kami bor. Otangizga qo'y. Ana, qarang, narx. Shitir. Tillo. Akalar, ukalar, hammalaringga Buni ham nasib chandir. qilsin. Buni qarang, bu qochishga tayyor xonadon. Chandirini bitta ko'rsatib qo'ying. Ko'rsating, uka, швед ni любой joyini Швед ko'rsating, chandirini uka. ko'rsatib bering. Швед uyaltirmaydi, uka. Bo'ldi. Uda. Endi, uka, bu qarang, bo'y pisma. Pisib olar ekan, ha, bu. Pisib oladi, ha, mana, anavi bilan teng. Ha, shunga taqqos Teng, deydi, mana, bir ha. xil ekan ikkovi. Tillo, bitta narsasini sizga ko'rsataman, ikkovini ham, uka, ikkovini ham. Bu qarang, uka, mana. Kallani Mana. qarang, chiroyli. Uka, bu sifatni qarang, uka, mana, sifatni qarang. Dur Gijinab aka. turibdimi? Dur. Narxini eshiting, uka, bu qarang. Molda abdi kirib qolibdi. Albatta, uka, mana, qochishga tayyor, mana. Toza qara. Shved, uka, mana. Quloqlarida baldaqlari bilan mana, uka. Go'zal ekan. Ana mol. Chiroyli, qara. Uka, bu ikkovini bitta qilaman sizga. Uka. Oldim buni отдельный ga. Mana. Mo qarang. Mana uni sifatini qarang, uka. Moni qarang. Jupini bitta ko'rsatamiz kallalarni. Albatta. Ikkovi. Mana uka. Yaqinroq yana. Ha. Mana. Kelinglar. Bitta ko'rsatinglar Voy, o'zlaringni. Voy jonivorlar. Uka, uzukka ko'z. Turuvdi, qara. Uzukka ko'z, uka. 122 unisi, 120 bunisi, to'g'riylik. Birorta joyida defekti bo'lsa, mol maniki, tillo. Qarang, uka, narxini qarang. 21,5 millionga 23,5. 21,5 23. Mana, uka. 45 o'lan. Ha? 45. Ha, 45, uka. To'g'ri. Bunisi 3-oyda bo'g'oz. 3-oyda. Jersi, uka. Bu shved. Ha, qarang. Ana, uka. Go'zal ekan lekin. Ana, ikkovi ham. Yeb ichishlari joyida. Mana, uka, bitta orqasiga o'tingda. Uka, ketdi. Uni qarang, uka. Bu tomonga yuring. Ha. Sekin. Buni qarang. Buni qarang, uka. Ana. Bu juplar qarang. Ana sizga. Ana sizga jupiga so'ragan. Ana. Jersi 3 oylik bo'g'oz. Ana. Narigimiz. Ha? Uka, Xo'rajincha. 45 million kami bor. Bitta ayting yana jupiga. Yana o'tib beraymi? Ha, jupiga so'raganlar uchun. Albatta, hozir o'tib beramizda mana. Mazza qildim. Biz obunachilarni mana shu joyda. Albatta, obunachilarni hurmat qilamiz. Ayol va erkak kuzatayotgan hoji tog'am, hoji onam, yoshi kattami, ayol va erkak, hammasini hurmat qilamiz. Hech kimni aldash payda basmiz. Yolg'on gapirib aldash payda basmiz. Iloyim bo'lmas. Biz molni olib borsak, bemalol ko'rsatib, ko'rib olib pul sanaversin. O'tirib turamiz. Tillo. Ya o'zim ham man kanalingizda necha marta ko'rganman. Dehqonni uyiga olib borib, baraka qilgandan keyin 1 soatlab qolib ketgan joylaringiz bo'lganda. Tillo, men o'tiraveraman. Gaplashib, ko'rsatib, ana Bexijolat. Xudoyorxoni chiqmaydimi ko'rsatib? Tillo, o'tiraverasiz. ashini odamlarga aytyapman. Masalan, mol baraka qilsalaring, sizlar iste'molchisizlar, akalar, ukalar. Mana bugun gap kelib qoldi. Iste'molchisizlar. Sizlar pullaringga olyapsizlar. Bir qop yong'oqqa olayotganlar yo'q. Borgandan keyin ko'rib olib, после того keyin pul sananglar. Akalar, ukalar, hammalaring. Misol, erkagi Rossiyada opalarimiz, ha? Tillo. Ayollar. Ayollar, erkagi yo'qda endi. To'g'ri. Ay, Rossiyada yoki shunaqa ayollar, erkak kim bo'lsa ham borgandan keyin obdon ko'rib olib, keyin pul sananglar. Haqinglar bor. Tillo, jupiga 45 dedikmi? Ha. 23 ga 21. Ha, Ana. gap. Qalay 44 bo'ldi? bo'ldi. Zo'r oldimi? Zo'r oldi. Asal o'ladi. Asal ol. Bor baraka. Baraka topsin, kim olsa. Ha, qarang. Mana bu Tillo- nima deyapti bu? Chiroyini qarang. yashiryapti-yu mandan. Ha, bu endi yashiradida bu. Voy. Oy yuzi. Oq tumshug'ini yashirgan Oy yuzingizni joylariga yashirmang, oy nima yuzingizni. deyman keyin man, ha? Ana, tillo. Nima deyman keyin man? Ana, Nechi kuray? Tillo, bitta tuqqan, Ha. bitta tuqqan 6 kurak. 6 kuray. 6 kurak. Uka, mana. Mana videosi. Mana. Mana mol. Aha, Mana buqa. mol tashlab beraman. Mana buqa. Mana buqa. Gigant ekan. Gigant. Mana o'zim olyapman. Gapirayotganim ham o'zim. Mana shu mol. Mana buqa. O'zi mana buni bo'yi 1.35 chiqaveradi. 1.30 ga olaversin. Anu buqa вообще ekan. Ha? Buqa 6000 dollarlik buqa. Voy janob. Tillo, toza shved, buqani ham ko'rdingiz. Ha. Bir oy bo'lgan. Buqa qo'shilgani. Buqa qo'shilganiga bir oydan o'tgan ham. Mana qarang, 6 kurak qarang. 1.30 ni ustida o'ynab ko'r. Ha, Oqquloq tumshoq yana 6 kuraligida. Albatta. Qarang. Ana, tillo, yana qarang. Tandirlarni olib qo'y buni. Tillo, buni pulini eshiting, uka. Yo'q, ey. Buni, uka, mashinachi, tillo. Mazzami? Ha? Mazzami? Ya, mazza ham gapmi? Totli. Totlimi? Totli, uka. Mashina xonajillari, sutemdilari 20 million. Uka, 28 million kami bor, uka. Chicha kelishtiraver. 27 million kami. Gap Ana, bo'lar ekan. Tillo, qarang. Bugun haligi eksklyuzivda bugun kechki payt video To'ppa-to'g'ri. qilyapmiz. Molimiz ko'payib ketganidan video qilyapmiz. Чтобы sal yengillaylik. Ag'da hali kelmagan mollarim Uni bor. qo'ying, yengillashdi qo'ying. Men nimaga kech payt video qilyapman aytay obunachilarimga. 2 kun прямой ga kiruvdim, yayrashib yubordi. Mazza qilib. Shundan arzon mol olishyapti. Bir ikkita talab ham bo'ldi. Tillo, iloji bo'lsa Shomurod videosini kechasi oling deyishdi. Kechasi arzon aytar ekan deyishdi. O'shaning uchun kech payt keldim. Kechasi yaxshida. Qarang, sokinda mana kalla chalg'imaydi. Tillo, 26,5 dan o'tib beraman, uka. Gap yo'q, молодец. Ana. Bomba bo'ldi. Uka, Qayerda ana. bor? Lekin man orqani oling, tillo. Orqani Mana. Bitta sizga hozir shuni bitta ko'rsataman, uka. Qarang, orqani oling, uka. Orqasini bitta olib qo'ying, tillo. Mana. Chandir? Yo'q, shunday ko'tini olib qo'ying. Orqa Mana. tomon. Mana, uka, mana. Ha, o'zi aka. Mana uka, mani bo'yimdan olib qo'ying shvedni. Go'zal. Uka, toza shved. Mana. Oq tumshuq bo'lib qolsa shved bo'lib qolavermaydi. Tillo, mana. Go'zal ekan lekin. Kecha kunduz shular taydamiz, Tillo. Qarang, mana birorta axlat yo'q, nariyoqqacha axlat yo'q. Mana. Uka, Bunimiz nima? Bunimiz uka, bunimiz uka 4,5 oylik bo'g'oz. 4,5 oylik. 4,5 oylik. O'tsam baqarasha, A, baqarasha. shunaqa bu, jicha nimaroq mol bu. Mana. Tillo, Lekin bunga qarang. sokin ekan. Ha. Birinchi tug'ish uka, xunajin. Birinchi qorin. Birinchi qorin, mana. Xunajin. Mana uka, mana. Idishlarni Bunga qarang. olib qo'ying. Mana, mana uka. Voy, birinchi Mana. tug'ish 4,5 oylik bo'g'oz. Uka, bugun mashini. Tak, bu nechi pul bo'ladi ya? Daftarda bor edi. Tillo, где-то shu 32 ga borgan. Uka, 33 million berishsin. 4,5 oylik bo'g'oz. Mana shunga. Ha, 33 million berishsin. Mana uka. Mana siz yozib buni bitta chiroyli qilib reklama qilib beraman. Mana shu yerda o'zida ko'rinadi mol. Uka, Tishlayapti. O'n qarang, mana. Yuvosh, просто zerikkan. Mana. Mana. Tishlayapti. Bunday qilaylikmi? Kir ashaqa. Kir o'sha yerga. Ha, молодец. Ana, Tillo. Ana uka. Ana. Ma. Ana, Tillo. 1,25 plus bo'yi. O'ynab kulib. 1,30 ga ham olaveraman. Ba, mana. Tillo, molni qarang. Ana uka, molni qarang. 4,5 oylik bo'g'oz, Tillo. 4,5 oylik bo'g'oz, Oh. yuvosh. Shved. Rosa Xunajin. qiziqdi. Ha, rosa nimada bu? Tobida. Zerikkan. Mana, Tillo, ana qarang. Mana. Rosa o'ynagisi keladi. Jonivor, ey, Voy, qarang, ey. Mana. Molni qarang. Voy, ey, voy, ey. Mana. Tug'magan xunajin, Tillo. Молодец. 4,5 oylik bo'g'oz. Mana shu yerdan bitta tepasini oling, Tillo, belini bu molni. Belini qarang. O qarang. Uka, belini qarang. Ana, uka. Kalla chiroyli. Ana sizga, uka, ana mana shu yerda o'zida ham yetalab, mana uka. Ana o'ynayapti. A lekin Tillo, qarang. Lekin mana shunaqa bo'lsa ham uka, bu qarang. Mana shunaqa bo'lsa ham mana jip pitirayapti. Uka. Bu qarang. Ma, ke. Bu qarang, Tillo. Bu tashqariga chiqaman deyapti. Bu qarang, Tillo. Zerikdi. Ha, bu qarang. Tillo, mana bu qarang. Bo'ldi, tinchidi. Mana. Turish kerak. Bu qarang. E, xunajin turishini qarang. Bu qarang, uka, mana. Yeliniga qo'lingiz bor, tinchiydi mol. Mana. Ya go'zal. Ana uka. Nahla bomba bo'ldi bugun. Bu mani deyapti, ana ulardan ajratyapti deb o'ylayapti-da bu. Mana u ham bomba bo'ldi narxi lekin. Bomba ham gapmi, uka? Ular oldi. Dinamit. Qarang. Ke. Mana shu yerda qarang. Go'zal oldi. Ana. Ketdi. Ana. Ana. Joning sog' Ana. bo'lgur. Ana sizga. Ana. Ana Ana. sizga ketdi. Intriga. Yetdi. Ana. Uka. Joning sog' bo'lsin. Ana, tellatib ham yubordingiz, uka. Yaxshi insonlar Soat nasib 10 da. Ye, zo'r insonlarga nasib qilsin. O'zimizga o'xshagan. Chorshanba ham ertalab chiqamiz. Chorshanba ertalab ham juda gullatamiz, uka. Xudo xohlasa. Dekorativ qilib yuboramiz, uka. Gap yo'q. Ye, zo'r bo'ladi. Akalar, kutinglar. Chorshanba zo'r bo'ladi.